Barchaga xayrli oqshom. Demak, Zo'r TV telekanalida rost gapirtiradigan va san'atkorlarni birozgina qiyin ahvolga soladigan Aldama meni shousi. Bugungi mehmonimiz Rio Olimpiadasi sovrindori va yaqindagina yurtimiz mezbonlik qilgan katta boks oqshomining haqiqiy qahramoni Murodjon Ahmadaliyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bilamiz hayotda o'zi og'ir, vazmin, kamgap bolasiz. Sizni gapirtirish juda ham qiyin. 6-7 yildan beri tanisam, haqiqatan ani ko'cha kuyda gaplashish oson, lekin kameralarni oldida Murodjon Ahmadaliyev boshqa inson bo'lib qoladi. Nimaga? Endi hayajonlanasizmi? Yo, hayajonim baribir bo'ladi-da. Endi qiyin-qiyin savollar beriladi, shuning qiyin-qiyin savollarga javob bera olmayman. A, savollardan ko'ra ringda tush oson. Oson? Ha. Rostdan. Rostdan, chunki uje u sizning ishingizda u ringga chiqib ishlash, qanaqa kombinatsiyalarda himoya qilib va urish. Albatta siz ham va svetlar, kameralar siz javob berasiz, savol berasiz, men javob berishim kerak edi unga. Qiyin bo'ldi, qiyin. O'sha qiyin bo'lmasligi uchun ham biz ba'zan savollarga javob bermaslik yo'lini tanlagan ishtirokchilarimizga jasorat ko'rsatishni ham belgilab qo'yganmiz. Xolasiz jasorat ko'rsatsangiz bo'ladi. Endi jasorat. Tayyormisiz? 5ta savol, ularning har birini o'ziga xos bir zalvori o'rni bor. Birin-ketin savollarni berishni boshlayman. Tayyormisiz? Tayyor. So'ygada turmaysizmi, tayyormisiz? Demak, birinchi savol. Ijtimoiy tarmoqlarda faolsiz, o'ziga yarasha. Anchagina muxlislaringiz ham bor. Instagramda bir sizni muxlisingiz desak ham bo'ladi. Muxlisingiz bo'lib qopti aynan so'nggi jangingizdan keyin. Mashhur bir xonanda hali turmushga chiqmagan, sizga sevgi izhor qilib ijtimoiy tarmoqda Instagramdan yozgan. Ha? Kim? Yo. O'sha sizga sevgi izhor qilgan xonanda kim? Yo, ayta olmayman uni. Nimaga? Yo. A, sizga ochiq-oydin sevgi izhor qilgan-ku? Yo, to'g'risi, endi ayta olmayman uni. Nima deb yozgan, xo'p? Shu, nima edi? O'zingiz aytib turibsiz-ku. Xo'p, nima dedi? Endi tabriklayman, assalomu alaykum deb yozgan, tabriklayman. Shunday deb aytganda, yaxshi ko'raman sizni deb. Xo'sh, sizni yaxshi ko'rgan o'sha ijodkor kim? Eshitamizmi? Shart bajaradi, unda yaxshi. Uyalasizmi? Endi uyalishdan emas, endi baribir to'g'ri kelmaydi-da. Shart bajargingiz kelyapti. Shart bajargim kelyapti. Farqi yo'q. Qani ketdik. Nima bu endi? Yo, kuchlilarini olib kelibsiz endi. Nima ekan u kuchlisiz? Men ko'rmadim hali. Mana ko'rinib turibdi-ku. Oching. Oching. Ye, nima bu endi? Qo'rqmayman-mi, aka? Qo'rqmaysiz? Yo. Rostdan. Ha. Haqiqatdan qo'rqmaysiz? Yo, qo'rqmayman. Bo'ldi, oling. Dumidan ushlab emas, boshdan ushlab. Bo'lmadi, aka. Ey. Jim. Kırmayaptı. Neredesin oğlum? Yani yine de bokkan mı sile buna? He? Yo, şimdi kör bürgenimize de. Hayırda görgensiz? Şu, kışlağlarda. Siz kışlağda özken misiniz? He? Kışlağda özken misiniz? Tağlarda şu maşınakın asıla yürüyen. Az kışlağda özken mi diyorsun? Yani tağda diyorsun. Yo, şimdi tağda buladık. He? Qishloqda tog'lar bo'ladi-ku. Ha, zborlarda ko'rgan. Ha, zborlarda ko'rdim. Oling mayli. Yana bittasini? Yana bittasini oling. Olib turib yana qaytib qo'ysa bo'ladimi? Mayli, siz uchun oson ekan shartlarimiz, biz davom etamiz. Mana bu olqishlar sizga. Biz davom etamiz. Murodjon Ahmadaliyev mehmonimiz. Umuman olganda
Boksda o'ziga yarasha bir reytingga ega bo'lish uchun tinimsiz mehnat kerak. Albatta. Ba'zan sportchi ruhiy tushkunlikka ham tushib qoladi, qaysidir raqibidan qo'rqib qolish ehtimollari bo'ladi. Bu asosiy savol emas, shunchaki savol. Shunaqa bir paytlar bo'lganmi, qaysidir raqibdan qo'rqib yutqizib qo'ysam-chi degan hadik bo'lganmi sizda? Endi to'g'risini aytsam, har bir sportchida bo'ladi bu. Uni ustida ko'proq ishlash kerak. Endi hamma raqib kuchli bo'ladi. Biz shunga qarab shu sportchiga sportchini ustidan sparringlarda ishlaymiz. Mashg'ulotlarda qanaqa taktikalar bilan u sportchini yutish kerak. Endi ba'zi bir psixologik tomondan ham o'zingiz tayyor bo'lishingiz kerak. Endi shuncha men endi o'zimni psixologik tomondan tayyorlash aytib beraman. Endi men shuncha shug'ullanaman, ves qilaman. Masalan, shirinlik tug'ilgan kun, to'y, kola molalari yeyolmaysiz-da dieta bo'lgan payt. Endi shularni ko'z oldimga olib kelaman. Nima uchun men ringga chiqib yutqazishim kerak deb aytaman. Yo'q, men xudo xolasa yutishim kerak. Butun o'zbek xalqi meni kutyapti, qo'llab-quvvatlayapti, duolar qilishyapti deb o'zimga o'zim dalda beraman. Shuning uchun ringdan oldin shu ba'zi zinalardan chiqib ringdan oldiga kelasiz-ku. Shunda baribir o'zimga o'zim shunaqa dalda berib kelaman. Tushunarli. Endi har holda o'zini hayajonini yenga olmagan sportchi ringda raqibini ham yenga olmaydi aslida. Hayajondan qo'rqmaysiz? Yo'q, bo'ladimi hozir ham? Yo'q, endi hammada hayajon bo'ladi aka. Baribir shu ringga chiqqaningizdan keyin shu nima edi, kelasiz-ku o'rtaga. Shu kelgandan keyin bitta gong chalgandan keyin uje nima edi, hayajonlaringiz ham yo'qolib ketadi. Kutganmidingiz? Umuman mana shu yurtimizda bo'lgan jangda, uchrashuvda raqibingizni o'sha kun chiqar yurt vakilini yuta olaman deb o'ylaganmidingiz? Yo'q, endi har holda nomdor sportchi. Yo, to'g'ri, sportchi juda ham yaxshi, tajribali. Endi buni men to'g'risini o'ylamagan edim-da 5-chi raundda texnik nokaut bilan yutishimni. Endi bu mashg'ulotlari yaxshi qildik, xudoga shukr. Men o'ylashim bo'yicha shu mashg'ulotlari juda ham yaxshi qildik, shuning uchun shunaqa natija bo'ldi. Tushunarli. Ikkinchi savolga o'tamiz. Asosiy savol. Aynan mana shu jangingizdan qancha gonorar oldingiz? Bu muxlislar tomonidan kelgan savol. Ko'plab yurtdoshlarimiz aynan mana shu savolga qiziqishgan. Qancha gonorar oldingiz va nimalarga ishlatdingiz? 200 ming oldim. 200 ming. Endi uydagilarga berdim. Endi sekin-sekin xudo xohlasa nima qilishlari rejalashtirib. U nima qilishlari menimcha aniq. Bu yil Murodjon Ahmadaliyev uylanadi va kimga degan savol ham bor. Kimga uylanasiz? Endi xudo xohlasa uylanish niyat bor. Xudo xohlasa. Men siz uylanmoqchi bo'lgan qiz qaysi soha vakilasi bo'lishini xohlaysiz? Yo, endi xohlasangiz mana reklama beramiz. Azizlar, Murodjon Ahmadaliyev tez kunda uylanadi va qiz qidiryapti, deyishim mumkin. Qaysi soha vakilasi? Yo, uyda o'tirish kerakmi? Yo, endi baribir nima edi? Uydagilari gapiga kirib, shu ota-onam gapiga kirib, o'qiydigan, xudo xohlasa, endi xudo xohlasa shunaqa aqlli qiz, iymonli qiz xudo xohlasa uchrasin, deb yotasiz. Bu qaysi soha vakilasi? O'qituvchi. O'qituvchi. Demak, o'qituvchilik yo'nalishida o'qiyotgan, pedagogik sohada ta'lim olayotgan qizlar bugundan boshlab Murodjon Ahmadaliyevga yozishingiz mumkin. Tender ochamiz. Bilamiz, umuman hayotda do'st bor, dushman bor. Kim bilandir yaxshi chiqishingiz mumkin, lekin kim bilandir baribir tortishib qolasiz. Deylik, mashg'ulotlarda yoki ko'cha kuyda, endi O'zbekistonda ham sportchi ko'p. Aynan Murodjon Ahmadaliyev yoqtirmaydigan va murosasi qochib qolgan 3 ta sportchi nomini bilmoqchimiz. Bormi shunaqasi? Bor, bor. Nechta? 1-2 ta bo'lsa kerak. 1-2 ta. Xo'sh, kimlar, eshitamizmi? Unda yaxshi shart bajarish shart, yaxshimi deyman-da. Nima aytolmaysizmi? Yo, aytolmayman.
Nega yuz xotir qilyapsizmi? Yo qo'rqasizmi? Yo qo'rqishda ham emas, endi qanaqadir neprijatniy bo'ladi-da baribir. Bo'lganda ham boksyor aytishi uyatliroq. Uyatliroq-da. Aha. Mayli, shart bajaramiz. Hammasini bitta olib qo'ysiz. Xolasiz hammasini bitta oling. Xolasiz bittalab oling. Bitta nima? Bu ham Namanganda bormi? Ha? Ha? Qishloqlarda bormi? Yo, xuddi shunaqasidan. Yo'q, endi ilonlar bor-da. Bu o'q iloni. Mayli, qanaqa ilon bo'lsa ham. Kallasi qana endi. Uy. To'xta, bitta tashlasam. Olaring hammasini, mayli endi. Yo, bitta-bittada. Bitta. Anuroq bo'ladi, nimaydi? Chiroyliroq. Zoo magazinda ishlamaganmisiz? Yo'q. Bas ilonlardan, hayvonlardan qo'rqmaymanda. Olasiz yana bitta olib joyiga qo'yib qo'yish mumkin. Olib qo'yib qo'ying joyiga. Keyin u yoqdan bu yoqqa yana qaytarib qo'ying. Ilonlarga nos chektirib ko'rganmisiz? Yo'q, unaqa narsalar qilmaganman. Bo'ladimi? Ilon bilan hozir urushsangiz kim yutadi? Menimcha men yutsam kerak. Nima qilasiz? Ilon shunda uzib olasizmi? Ha. Ushlab ko'ringchi. Men xohlasam tishlab. Tishlab uzib berasizmi? Uzing. Javobmi? Tishlab uzib berasiz. Nimandan spor o'ynaymiz? Bitta zo'r choyxona mana. Choyxona? Yo, men o'zim qilib beraman. Choyxonada. Xo'p, nimadan o'ynaymiz? Nimadan o'ynaymiz, aka? Xo'p, ayting nimadan? Xohlasangiz qo'limda uzib beraman. Tishlab uzib bering bo'ldi. Nimada o'ynaymiz? Nimada o'ynaymiz? iPhone 2 Pro Max'da. Nimada islo o'ynaymizmi? Hop, o'ynaymiz. Siz hayvonlar hozir vahshiy o'natishingizda tishlab uzib o'ldirmoqchisiz. Shu uchun kerak emas deb o'ylayapman. Yo, o'ynaymiz. Yo, endi hozir bular undan yaxshi o'ynamaslik kerak-da. Endi bular o'zi qadimda uzmoqchi bo'lib harakat qilib ko'ringchi, olib. Harakat qilib ko'ringchi. Mayli, harakat qilib ko'raman. Shularni uzatsa? Ha. Yo'q, uzmay. Azizlar, davom etamiz. Mehmonimiz boks qirollarimizdan biri Murodjon Ahmadaliyev. Murod Namanganda o'zi umuman olimpiada ishtirokchisi bo'lmagan. Birinchi olimpiadachi sifatida tarixga muhrlangansiz. Va shu bilan birgalikda olimpiada sovrindori sifatida ham tarixda muhrlangansiz, birinchisi bo'lib. Namanganliklar xursand. To'g'rimi? To'g'ri. Umuman hokimiyat tomonidan rag'batlantirish qanaqa bo'lyapti? Endi xudoga shukr, yaxshi bo'lyapti. Yaxshimi? Yaxshi. Nimalarga erishdingiz umuman boksga? Kirib kelganingizdan keyin viloyat miqyosida nimalar berishdi sizga? Uy berishdi, mashina berishdi. Yana ko'p narsalar berishdi. Demak, omadingiz chopyapti. Mana shu omadni doimo ushlab qoling deymiz va biz keyingi savolga o'tamiz. O'tamizmi? Ikkita sportda nomdor bo'lgan insonlar urushayotganini ko'rib qolgansiz. Bu o'sha o'tgan yili yoz oylarida bo'lgan, yoz faslida bo'lgan voqea. Urushib qolganda siz ajratmoqchi bo'lib borgansiz. Oxiri ular bir-birini yo'qolashib, bu jang juda ham katta bo'lib ketib, sudgacha borgan. To'g'rimi? To'g'ri. Siz yemagan somsangizga pul to'lashingizga bir baxya qolgan va sizga aytishgan, o'sha sud jarayonida siz ham chaqirishgan, ishtirok etgansiz va aytgansiz. O'zingizni u yerda sababchi emasligingizni ko'rsata bilgansiz. To'g'ri. Lekin sizni ustingizdan o'sha holatga aralashtirgan insonlar bor. O'sha ikkala inson, ikkala sportchi kimligini bugun bilmoqchimiz. Endi ayta olmayman. Nima hamma narsani ayta olmaysizmi? Yo, endi baribir bokschilar, sportchilar endi baribir orasida
Bokturada. Bittasi bokschi ulanı. Ha. Bittasi qaysi sport? Yo, ikkita, ikkita bokschi. Kelasan bokschi. Endi baribir u bokschilar nima edi? Gap talashib qoladi-da. Endi baribir az u gap talashsam sal kuchliroq bo'lib ketdi-da endi. Shuning uchun men endi ajratish uchun borganimda men baribir kuchim yetmadi-da. Endi ular shu urushib ketib qolishdi. Shundan keyin men ham 3-chi odam bo'lib kirib ketib qoldim. O'zi umuman mana shunaqa janglarga qo'shilishingiz qanaqa? Yo, endi men menga yoqmaydi-da, chunki endi o'z yoshligingizda bolalar bilan urushib yurganmisiz? Yo, ko'chada urushganman, urushib yurganman, yomon shoh bo'lganman. Aha. Endi baribir ham hozir nima edi? To'g'ri kelmaydi-da baribir. Ha? Biz shu professional sportchimiz, bokschimiz, endi baribir biz ana nima edi? Bilamiz qayerga urishimizni, qayerga ursa jarohat olishini, shuning uchun biz shu ko'chaga qo'shilsak bo'lmaydi. Xo'p, kim? Yo, ayta olmayman. Yana shart bajaramiz. Shart bajaramiz aka. Shart bajarishga kelgan Murodjon Ahmadaliyev bilan dasturimiz davom etadi. Marhamat. Sizga yengil bo'lib qoldi shartlar o'shaning uchun. Kuchlisini qo'ydinglarmi deyman-da yana. Kuchlisini qo'ydik. Nima ekan bu? Ye, bular zakuska ku bular. Xitoyda zakuskalar. Nima qilish kerak endi buni? Beshtasini berishingiz kerak. Yo'q, aka. O zakuska dedingiz-ku? Yo, endi hazillashib aytdim-da. Bular ichida tangalar bor. Ha. Beshta tangani qidirib topib bering. O'zini ishda tangami? 8-ta. Hammasini ham olsa bo'ladimi? Xolasiz hammasini oling. Mayli. Faqat chaqir. Voy. Qo'rqitib o'rdingiz aka. Yo'q-ku bunda tanga. Chusta oshini shunaqa qilib aralashtirishadi. Ha? Chusta oshini. Qo'lda hamdaqa yeyish uchun. Ey, mana tang. Bir. Ikki. Qoyil qolsa bo'ladi-da. Ey, uka, uka. Yana nechtasini qidirib topasiz? Yo, agar 8 ta bo'lsa, 8 ta sini olaman. Mana. Birdan 2 ta, aka. Birdan 2 ta. 4 ta bo'ldi. Mana yana 3 ta olar ekanman, aka, bitta. 3 ta. 3 ta topdingiz, a? Mana yana. Tugadimi? Tugadimi? Nechta topdingiz? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta ekan. Yana bitta qoldimi? Olqishlab qo'yamiz. Ne qo'chi? Nima bu? Oling. Chiring, chiring. Ha, bu o'zimizniki ekan. Bu yerda bom tar ekan? Tar ekan yo'q. Olqishlab qo'yamiz, Murodjon Ahmadaliyev. Buni olib qo'yindi. Chiq, chiqmaysan. Chiq. Mana, ushlayapman. Arqondan torting. Tushiring pastroq qo'lingizni. Ha. O! Toti, toti, toti. Qamalating. Tayyor, ke, ke. Sal, sal. Ha. Together dedi. Bizda so'nggi savol va siz Aldama meni shousini tomosha qilyapsiz. Umuman janglardan oldin muhim tayyorgarlik kerak bo'ladi. Mana shu Humo arenasida bo'lib o'tgan jangingiz oldida tayyorgarlik ko'rib, qolgan vakillarimizni jangini kuzatib o'tirganingizda bir sportchi farzandi bilan oldingizga kirib borgan. Kichkina bola bilan. Bir yoshli bolacha bilan. Va sizga bolani berib, rasmga tushayotgan paytida unga kimdir telefon qilib qo'ygan. Oxir oqibat telefonda gaplashib turing, Murod bolamni qarab turing degan. Shunaqa vaziyat bo'ldi, to'g'rimi? Aha, bo'ldi. Bolasini qarab turgansiz. Eng achinarlisi siz 10-15 minutdan keyin ringga chiqishingiz kerak. Qarab o'tirdingizmi bolasiga? Yo, endi qarab turdim kelishigacha-da. Xo'p, yoningizda boshqalar ham bordi, berib tursangiz bo'ladi. Yo, keyin ozgina qaragandan keyin
oldimdagi bolalarga berib qo'ydim-da, qarab turgan, hozir kelgandan keyin berasan qaytarim dedim. Xo'p. O'shunday mas'uliyatli damda birozgina farosatsizlik qilgan o'sha sportchi kim? To'g'risini aytsam, aytolmayman. Agar farosatsiz demaganimda aytardingiz-a, hozir. Ya endi unaqa desangiz ham, bunaqa desangiz ham ayta olmasam. Unda yaxshi shart bajaringlar aka. O'zi nima? Faqat rostdan ham shart bajargani kelganmisiz deyman-a? Shart bajarish yaxshiroq bo'lyapti-da. Xo'p, undan oldin keling, maza qilib bir savol-javob ham qilaylik. Siz mana qiynayapsiz-da savol-javoblar bilan. Siz ham qiynalasizmi? Ya, biz bunda qiynalamiz. Undan yaxshi aytdim-ku bo'ya, nima edi, ringga chiqib boks tushish yaxshi. Aytasizmi? Yo'q. Qo'rqasizmi? Yo'q, qo'rqmayman. Shunchaki yuz xotir qilyapsizmi yoki nima? Yo'q, endi bu yerda qo'rqish, qo'rqmaslikdan emas. Endi qanaqada chiroyli bo'lmaydi-da bu narsa. Chiroyli bo'lmaydi? Ah! Haqiqatlarni bila olmaymiz shekilli bugun. Olqishlab turamiz. Yesh qombu? Ochiyon. Bulardan ham qo'rqmayman. Qo'rqmaysizmi? Yo'q. Lekin chishlaydi. Chishlaydi? Yomon chishlaydi. Bular naborat mana chishlasa bor-ku, kasal bo'ladi. Sichqonlar kasal bo'lgan. Ha. Quturgan sichqonlar. Endi qutilgan emas-ku, bu kichkina sichqon. Oling. Olib qo'yish kerak? Olib qo'yish kerak. Ke. Oy, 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 oy. Ey, to'xta. Oy, bular. Ye qochik. Uy. Ve uni qo'rqitmang. Kim? Nima bu? Yelgizni narsini toz. Voy. Sichqon. Uyida sichqon bo'lganmi? Hammaning uyida sichqon bo'ladi aka. Ye. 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 Ushla bo'lmayapti bular. Qo'lingizga nimadir qilib qo'ydi. Oy. Oy. Olqishlab turamiz. Ya chiqdi ya mana. Azizlar, mana shu yerda biz dasturimizga yakun yasashimiz kerak. Umuman ko'rsatuv yoqdimi sizga? Qay darajada ma'qul? Yoqdi, juda ham yaxshi ko'rsatuv bo'ldi. O'zi hayvonlar bilan qanaqa kelishasiz hayotda? Hayvonlar bilan yaxshi chiqishaman. Nima hayvonlar yoqadi? Yo'q, ana tanlash yo'q, yo'q. Hammasi ham yoqaveradi. Endi bitta krokodil yoqmaydi menga. Krokodil yoqmaydi? Ha, yana bitta savol. Endi ko'pchilik taxallus bilan, masalan, Shahram Wonderboy. Yana kimdadir o'ziga yarasha bir taxalluslar bor-a? Nimaga Murodjon Ahmadaliyevda Kaka? Endi Kaka degani, shu yoshligimda futbolni yaxshi ko'rardim-da, yaxshi o'ynardim. Shu dadam shu yoshligimda Kaka degan futbolkani olib bergan. Shuni kiyib futbol o'ynardim, boksga borardim futboldan keyin. Shundan keyin hamma do'stlarim Kaka deb chaqirishadigan bo'lgan. Ha, shuning uchun Kaka deb nom qo'ygansiz o'zingizga. Ha. Murod tashrif uchun rahmat. Biz sizga ham rahmat. Murodjon Ahmadaliyevdan kelgusida yana bundan-da yuksak reytingdagi eng kuchli janglarni kutib qolamiz. Xudo xohlasa. Umid qilamiz, bizni bokschilarimiz yanada yuksaklarga bo'y cho'zishda, parvoz qilishda davom etadi. Muxlislaringizga so'nggi so'zingizni, fikrlaringizni aytsangiz bo'ladi. Muxlislarimga katta o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shu biz qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar va jangimiz ertalab bo'ladimi, kechqurun bo'ladimi, bizlarni qo'llab-quvvatlab duolar qilishadi. Muxlislarimga kattakon rahmat deyman. Har doim bizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Xudo xohlasa keyingi janglar ham bizlarni shunaqa qo'llab-quvvatlaysizlar, duolar qilinglar. Xudo xohlasa sizlarni yuzinglarni yorug' qilamiz. Rahmat. Omon bo'ling, yana ko'rishguncha. Qani ketdik. Ma'rifaga to'xtang, bitta aniq qilaylik. Rasm tushiling.
Bizlar rasmga o'qing.